O, hurmatli qashqadaryoliklar, братан lar, tog'ajonlar, voh voh, sindirib qo'ymaylik birov. Charchamayapsizlarmi, omonmisizlar? Qaranglar, mana shunaqa monitorlar qandaydir defekt bo'lsa, qandaydir monitor bo'yicha nimalar bo'lsa, savollar bo'lsa, bemalol telefon qilinglar. Shunaqa monitorlarni ham remont qilamiz. Mana hozir avtomobillarimizga 90% shunaqa monitorlar bo'lib ketdi. Bu monitorimizni elektrik ukalarimiz tokini noto'g'rilab qo'yishgan, o'chib qolgan. Biz buni yoqdik hozir. Yongan taqdirda ham buni звук chiqmayapti. Mana kolonkalarni ulab qo'yamiz hozir ochib. Mana звуковой larini qo'yib hozir ishlatib чётко qilib beramiz. Kimda shunaqa muammolar bo'lsa, bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Поддержка qilib turinglar, layk bosib, yaqinlarga tashlab qo'yinglar. Mana shunaqa bir foydali videolarga подписка bo'lmaysizlar, lekin bunaqa bir keraksiz, foydasiz videolarga подписка bo'lib qo'yasizlar. Подписка tashlab qo'yavering, foydalilari chiqaveradi. Xudo xohlasa, bularni sotishni ham yo'lga qo'ymoqchimiz, рабочий yangilari bo'ladi. Siz qo'llab tursangiz, albatta layk bosib, подписка bo'lib tursangiz, oldinga ketamizda, qancha bo'lsa ham. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.